Bitta olib, bahorda, kuzda, qishda mazza qilib, joninglarni huzuri bo'lib, shunaqangi zo'r angorka shubalar kiyishga nima yetsin? Fasonlari rosa zo'r uslubda, yoqa qismlari, qo'l qismlari shunaqa mo'ynali variantda ishlangan, oldilari knopkali fasonda, bularni cho'nchaklari bor, uzunligini ko'ryapsizlar, bemalol orqani yopib turadi. Bitta olib kiysanglar, umuman hech kimlar kiymay qoladi. Ranglarini qaranglar, qanaqangi chiroylilarini olib kelganmiz. Hammaga ham birdek yoqadi. Matosi yumshoq, yengil, issiqqina variantda. Kir mashinalarga solib yuvsanglar ham umuman sifatini yo'qotmaydi. Qaranglar, qanaqangi chiroyli modellarimiz. Fasoni rosa zo'r variantda ishlangan, bileklari bor, obunachilar uchun ham zo'r variant hisoblanadi. Ranglarni ko'rib o'tyapsizlar, qaranglar, qanaqangi chiroyli turadi. Razmerlari esa 48-razmerdan boshlab 60-razmer kiyadigan obunachilarga ham bemalol to'g'ri keladi. Hozir man sizlarga bittasini kiyib ko'rsataman, qanaqa turishini ko'rishinglar uchun. Qaranglar, fasonlari qanaqangi chiroyli varianti. Ya bismillah. Mazza qilib kiyasizlar, issiqqina bo'lib olib, qaranglar, joy yosh umuman tanlamaydi. Aytganimdek, oldilari knopkali variantda, orqani mana bemalol yopib turadi. Karmanlari bor, kiyishli, mazza qilib kiyishli bo'lgan narsalarni ko'rsatyapman. Narxlari 800 000 so'mdan, oddiysi bilan almashtirmaymiz. Razmerlari 48-razmerdan 60-razmergacha. Ko'ryapsizlarmi, qanaqangi chiroyli. Faqat tez ulgurib olinglar, sonlari kam qavatda. Egnimga kiyib olgan ko'ylagimdan ham ma'lumot o'rnida albatta bor. Bagiza firmasini shunaqangi ko'ylaklari, натуралка велюр matosi, mazza qilib kiyaverasizlar. Oldilari zamokli fasonda ishlangan и вышивка li variant, toshli bilan bezatilgan variantda. Tek qismlari qo'shiydi fason и mana bunaqa cho'nchaklari ham bor modelimizda. Ko'ryapsizlar, buni mana bunaqa коричневый rangidan и qora rangidan ham bor. Qaranglar, qanaqangi chiroyli turadi. Razmerlari, ko'ylakni narxi haqida, ko'ylak haqida ma'lumot beryapman. Razmerlari turk razmerda 42, 44, 46, 48, плюс 6 qo'shsanglar, o'zimizdan razmer kelib chiqadi. 12 ta viloyatga доставка xizmat mavjud. Hammanglar magazinda kutib qolamiz, kiyaverasizlar. Yana bir marta eslatib o'taman, shubachalarimizni narxlari 800 000 so'mdan, ko'ylagimizni narxlari esa, mana narxiga qiziqadiganlar uchun albatta aytib o'tamiz, 750 000 so'mdan. Kiyaverasizlar. Eng zo'rlari, eng zo'rli uchun.